2026-yil iyul oyida ota-onamni va yaqinlarimni umra ziyoratiga borishdan niyat qilganman deganlar mana shu videoga bitta like bosib, yaxshi niyat qilib oxirigacha ko'rib tursalaring, narx-navolari, sharoitlari, qayerlardan qaysi kunga reyslarimiz bor. Video davomida chiroyli qilib ma'lumotni berib o'tamiz. Manzilimizga keladigan bo'lsak, hozirda biz Farg'ona viloyati Marg'ilon shahar Centrum Holdesda rasmiy litsenziyaga ega ofisiga yetib kelganmiz. Nizomiddin hoji akamizdan bir boshdan sekin-asta ma'lumotni olamiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshi kelib oldingizmi? Rahmat, Xudoga shukr. Xudo xolasa iyul oylariga ham reyslarda qabullarni boshladi. Albatta, albatta. Xudo xolasa Qaysi kunda qayerlardan reyslarimiz bor, hoji aka? Xo'p, assalomu alaykum hurmatli vatandoshlar. Bizda Xudo xolasa hozir yangi oyda iyul oyiga ham qabullarni boshlab oldik. Xudo xolasa Farg'onadan Primo Jidda reyslarimiz bor, Toshkentdan Primo Jidda reyslarimiz bor. Har seshanba Toshkentdan, har chorshanba esa Farg'onadan Primo reyslarimiz bor. Bularda sanalarini aytib o'tib ketamiz, hurmatli xo'p obunachilarimiz. Farg'onadan 1, 8, 15, 22 hamda 29 iyul kunlariga har chorshanba Farg'onadan reyslarimiz bor. Har seshanba kunlariga Toshkentdan bo'ladigan reyslarimiz sanalari 7, 14, 21 hamda 28 kunlariga, iyul oylariga, ya'ni yangi mavsumda iyul oyiga Xudo xolasa Toshkentdan Primo reyslarimiz bor, Xudo xolasa. Xo'sh, ziyoratimiz 14 kunlik bo'ladi, to'g'rimi? Albatta, albatta, safarimiz 14 kunlik bo'ladi. Xo'sh, mehmona masofalari, undan tashqari sharoitlari qanday bo'lyapti, hoji aka? Xo'p, Eldorbek, bizda Centrum Holidesda shunaqa bir yangi mavsumga juda ham chiroyli bir go'zal gostinitsalarni va eng yaqin gostinitsalarni tanladik. Ya'ni yillik shartnomani qildik. Ya'ni bu degani obunachilarimizga ibodatni ko'proq qilishlik maqsadida masofalarni o'ta yaqinlashtirib qo'ydik. Bu video davomida hozir aytib o'tib ketamiz. Xo'p, Madina Munavvarada 150 metrda bo'ladi, ya'ni markaziyada bo'ladi. Xo'p, Makka Mukarramada esa obunachilarimizga Xudo xolasa eng yaqin gostinitsa deb aytgan gostinitsalarimiz, kerak bo'lsa nomini ham aytamiz. Lokatsiyaga yoki Google ga urishda nomi ham chiqadi, metrlari bilan 700 metrdagi gostinitsamizni yillik shartnoma qilganmiz. Ya'ni bu albatta Centrum Holidesda gostinitsasi hisoblanadi. Qolgan bir firmalarda yoki boshqa narsalarda hali bir men kuzatmadim bunaqa yaqin gostinitsani. Bizda esa Centrum Holidesda esa 700 metrda joylashgan bo'ladi. Ya'ni Makka Mukarramada. Xo'p, Madina Munavvarada 2 mahal abed ujin o'zbek milliy taomlari bo'ladi. Makka Mukarramada esa 3 mahal o'zbek milliy taomlari bo'ladi, Xudo xolasa. Undan tashqari 50 bosh xizmat qanday bo'ladi? Yo'lboshchi olib borib keladimi yoki bo'lmasa 50 boshi har bir reysda birgalikda borib kelishadimi, har bir guruhlar bilan? Albatta, Eldorbek, bizda Centrum Holidesda har bitta aytilgan sanalariga bittadan 50 boshlar chiqib ketishadi. Ya'ni 14 kun safar mobaynida ham ziyoratlariga, ham sayohatlariga birgalikda olib kelishadi. Misol uchun 14 kunlik umra safari bo'lsa, 10 dan ortiq ziyoratgohlarimiz ham bor. Bulardan Madinada ham, Makkada ham, hattoki Qizil dengiz sayohatlariga ham malakali 50 boshlar bilan birgalikda borib, birgalikda qaytishadi, Xudo xolasa. Xo'sh, firma tomonidan nimalar beryapsiz endi, hoji aka? Xo'p, firma tomonidan albatta to'g'ri nima qildingiz? Mana so'ralgan narsalar. Xo'p, firma tomonidan, ya'ni Centrum Holidays tomonidan mana bunda yostiqchalarni beramiz. Ya'ni bu yostiqchalar Eldorbek bilan samolyotda bemalol xorda olib, ya'ni dam olib ketishlik imkoniyatini beradi. Albatta bu magazinlarda yoki bir aeroportda bir magazinlardan so'rasalar 150 ming, 200 ming turadi. Bu ham obunachilarimizga bir marta to'lovni ichida hadya qilinadi. Va shunga qo'shimchasiga so'mkalarimiz ham bor va kamzillarimizni ham beramiz. Xudo xolasa bu kamzillarimizni yosh bolalarniki ham, yosh katta verilgan razmerlari ham bor. Buni aeroportda Xudo xolasa vizaga qo'shib beramiz. Xo'sh, undan tashqari eng asosiy joyi narxlari necha pul bo'lyapti, hoji aka? Qancha qilib beramiz endi? Xo'p, narxlarini siz obunachilaringizga Eldorbek Farg'onani ham alohida, Toshkentni ham alohida demaymiz. Bitta qilib aytamiz, ya'ni 1070 dollardan telefon qilishaversin. Aytilgan sanalarga 15-iyulgacha qaytaraman. 15-iyulgacha hurmatli obunachilar mana shu aytilgan sanalarga 1070 dollardan qilib beramiz. Xudo xolasa Farg'onadan boruvchilar uchun Farg'onadan, Toshkentdan boradigan viloyatlardan, qo'shni davlatlardan bizni kuzatib turgan obunachilarimiz bo'lsa, Xudo xolasa 1070 dollardan bemalol telefon qilishaversin. To'lovlarni qanday amalga oshirishadi, hoji aka? To'lovlarda obunachilarimiz istalgan to'lovlar amalga oshiriladi. Xohlasa bank orqali, xohlasa xohlagan usullarda bemalol bizga qo'ng'iroq qilsa, yana ham batafsil ma'lumotlarni ham beramiz. Bizga o'sha Zagram pasportlarni taqdim qilishadi va o'sha to'lov usullarini biz aytib o'tib ketamiz. Uydan chiqmagan holda eng qulay to'lovlarni qilib bersa bo'laveradi. Xo'sh, adashmasak qo'limizdan kelgancha ma'lumotini berib o'tdik. Kimda qanday savollaring qolib ketgan bo'lsa, misol uchun bera olmagan bo'lsak,
Mana shu videoning kommentariyasi yoki bo'lmasa Hoji akamiz telefon raqamlari ekran pastda bo'ladi. Bemalol orqaga chiqib, o'zlaringizga qiziqtirgan savollaringga ma'lumot olishlaring mumkin. Undan tashqari ota-onamni va yaqinlarimni olib borishni niyat qilganman deganlar bemalol o'z joylaringda band qilishlaring mumkin. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Hoji aka, sizga ma'lumotlar Rahmat, salomat bo'linglar, sog' bo'linglar.